O'tgan qish barcha xizmat sohalarini sinovdan o'tkazdi. Undan albatta tegishli xulosalar ham qilindi. Masalan, Farg'ona viloyati aholisiga bu yil o'tgan yilga nisbatan 40 ming tonna ko'proq ko'mir ajratilgan. Shu kunlarda Beshariq, Buvayda, Quva, Quvasoy, Marg'ilon kabi ko'mir omborlarida aholi ehtiyoji uchun keltirilgan ko'mir tarqatilyapti. Ko'mir ta'minot masiyati cheklangan jamiyatning Farg'ona viloyat filiali taqsimot va yetkazishda ochiqlik, shaffoflik va ichki nazoratni yo'lga qo'ydilar. Zarur bo'lsa, tuman, qishloq va mahallalarga maxsus avtomashinalar buyurtma bo'yicha ajratilgan miqdordagi ko'mirni yetkazadi. Aholiga ko'mirni narx hozirgi kunda 300 so'm 30 tiyin tashkil qiladi. Ko'mirga ehtiyoji bor o'sha fuqarolar o'zlari kelib ham omborlarga kelib o'z transportlarda olib ketishlari ham mumkin. Ko'mir omborlarida ish tartibli joriy qilingan. Har bir aholi birligi qaysi kun necha tonna ko'mir olishi mumkinligini biladi. Belgilangan narxlarda to'lov qilingach, xaridorning shaxsiy nazorati ostida ko'mir yuklab beriladi. Tarozi ko'rsatkichlari ham shaffof. Hozirgi kunda Angren ko'mir konidan viloyatimiz omborlariga o'rtacha bir haftada 100 taga yaqin vagon kelyapti. Bu yil viloyatimiz aholisiga 191 ming tonna reja belgilangan. Shundan hozir bugungi kungacha 101 ming tonna yetkazib berdik. Bu 50-53% ga bajarildi. Quvasoy omboridan tashqari yana 7 ta ko'mir omborimiz bor. Bu omborlarda ham ish jadal ketmoqda. Ko'mir ta'minot mas'uliyati cheklangan jamiyati Farg'ona viloyat filiali xodimlari Quvasoydagi ko'mir omborida Farg'ona tumani, Shohmardon qishlog'i vakillarini iliq kutib olishdi. Albatta, o'zbekona odatga ko'ra hol ahvol so'radilar. So'ng turnaqator kelgan 10 ta yuk mashinalarga belgilangan vagonlardagi ko'mir yuklab berildi. Rasmiyatchilik tugagach yo'l patrul xizmati xodimlari kuzatuvida ular Quvasoydan Shohmardonga tomon yo'lga chiqdilar. Ikkita qishlog'imiz anklav bo'lsa ham prezidentimizga ming marta rahmat. Shunchalik e'tibor mana shu ishlarda qildiryapti, mana ko'mirlarni peshma-pesh olib borish beryapti. Qo'limizdan kelgancha o'sha har bitta mahallalarimizdan vakillar kelib o'zlari ustida turib ko'rib olishib borib xalqqa tarqatishyapti. Shohmardon va Yordon qishlog'i aholisiga bu yil qish mavsumi uchun 1200 tonnaga yaqin ko'mir ajratilgan edi. Shu kunlarda ko'mir ta'minot mas'uliyati cheklangan jamiyati xodimlari bu vazifaga alohida e'tibor qaratib, ko'mir yuklashgan mashinalar karvoni chegaralardan ham tezkor o'tishini tashkilladi. Farg'ona viloyatida aholiga ko'mir yetkazib berish davom etmoqda.